Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. Bugun videoni oxirigacha ko'rishinglarni so'rayman, akalar. Haqiqiy dokumenti bor, chipi bor, adresli qo'chqorlar olib kelganman, soliqlar olib kelganman, akalar. Videodan uzoqlashma, like bosib tursangiz, inshaalloh bularning ma'lumotini to'liq beramiz, akalar. Bismillah deb videolarimizni boshladik. Akalar, yana o'zimizni qo'ramizdan qo'la zo'rlanib kelganmiz, akalar. Yaxshilab kuzatib turasizlar, akalar. Bugun 5 aprel, yakshanba, dam olish kuni, akalar. O, meni ismim Jamoliddin, akalar. Bir boshdan qo'la ma'lumotini tanishtiramiz. Videoni uzoq cho'zmaymiz, akalar. Birinchisiga haqiqiy dokumenti bor, adresi bor qo'chqorimiz, кличка lari ham hamma tomonini aytib o'tib ketamiz, akalar. Yaxshilab e'tibor beringlar dumbalariga. Hop. Kallalariga, quloq joylashishlariga, akalar, haqiqiy zo'rini olaman deganlarga, 10 ta, 15 ta, 50 ta sog'lig'im bor deganlar shashil aloqaga chiqaverasizlar. Bo'yin yo'g'onligiga, mana ikkita sirg'asi ham bor jonivorimizni, mana ekan, akalar. Qo'y tepdik hamma yoq, mana ekan. Hech qayerda bir nuqson, dumba разрез ga ham yaxshilab e'tibor berib qo'ying, akalar, mana. До конца разрез, akalar. Inshaalloh deb qo'yasizlar. Yungini olib tashlaganmiz. Qo'lingni olgin bo'ynidan, yaxshilab bo'yinlarga ham e'tibor bering, akalar. Akalar, bularni ham bo'ylarini metrlab, quloqlarini o'lchab, yosh oyligini aytamiz, akalar. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, bu birinchi qo'yimiz. Birinchi qo'yimizdan kelaylik. Tekshirib turman metrlarni. Metr bering eding. Mashalloh, mana, akalar. Haqiqiy qo'y zo'rini boqaman degan qo'l qo'y. 95 plyusga olaverar ekansizlar, akalar. Mana tikki. Uzunasiga ham bitta tashlab qo'ying. Uzunasiga ham e'tibor beringlar. Metr ekan, akalar, metr. Tishini ko'rsatib. Endi tishiga e'tibor bering, akalar. Mana. Endi 10 oylikka to'ldi, akalar, qo'yimiz. Oldi korpuslarini ham ko'ring, quloqqa metr shuni qo'ying. Quloq ham haqiqiy shu joylashishlari, горбонос lari haqiqiy hozirgi talabga javob beradigan holatda qo'yimiz, akalar. Quloq 20 ga olavering, 20 plyus ekan, 20 ga olavering, akalar. Buni dokumenti, chipi hammasi bor, akalar, buni bu qo'yimizni ishonchli o'zimizga qarashli odamdan olganmiz, akalar. Mana, yaxshilab e'tibor beringlar, mana. Mana aka, ikkinchi vorag'i ham, birinchi vorag'i ham, qulog'ida chipi ham bor, aka, bu qo'yimiz. Akalar, bu birinchida qo'yimiz, quloq 20 plyus, tish qo'zi, bo'yi 95, uzunasi 1. Buni liniyasi limon liniya ekan, кличка si nima edi? Bars degan кличка qo'yishgan ekan, akalar, egalar. Endi biz кличка qo'yishni bilmaymiz, akalar. Mana shu qo'y qanaqa qo'y bo'lsa sotamiz, akalar. Biz ma'lumotini egalaridan olgan ma'lumotni beramiz, akalar. Buni chunki biz foyda qilsa bo'ldi. Ozmoz foydasiga kirsak, aka, qanaqa кличка ga ega bo'lsa ham sotamiz, akalar. Foyda qilsa bo'ldi bizga. Bu birinchi qo'yimiz. Ikkinchidagi qo'yimizga ham yaxshilab e'tibor bering, akalar. Mashalloh, mana qo'y. Mana. Dumbalarni oldilarini ham yaxshilab ko'rsating, akalar. Havas qilganlar bitta like bosib, mashalloh deb qo'ying, akalar. Qo'ylar chotlarni, oqlarni qarang, akalar, mana. Mana, quloq joylashishlari, quloq egarligi, kalla горбонос lari, beli tekisligi, mana ekan. Dumba разрез lari ham zo'r, o'ziga yarashgan, choti keng. Eng qiziqarli kassalar juda ham baquvvat. Zo'r qo'ya olaman deganlarga, akalar. Shuni metr qo'yib qo'ying bunga. Buni ham dokument tiplari bor, akalar, qog'ozlari bor, akalar. Bu ham 95 plyus ekan, akalar, mashalloh. Uzunasiga bitta qo'ygin. Haqiqiy Metr. bu yo'q, 95 ekan, akalar. Buni haqiqiy zo'r qo'yim bor deganlar shashil aloqaga chiqaverasizlar. Bunga ham shundoq qulog'iga metr qo'yib qo'ygin. Konsolga qo'ying. Mana qulog'i. 23, akalar, mana ровно kilo o'lchab olaverasizlar tushunganlar. 22 plyusga beraman buni. Tishini ham achib qo'ying. Mana tishi vash kichkina bo'ladi. 10 ham to'lmagan deb bergan, akalar. Shashilib aloqaga chiqaverasizlar. Bu ikkinchi qo'yimiz. Akalar, ular narxiga keladigan bo'lsak, narxi arzon emas. Narxi arzon emas, akalar, negativ kerak emas, akalar. Yoqqan qo'y tushungan odamlar shashil aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bular narxiga keladigan bo'lsak, 3000 dollardan O'zbekiston bo'ylab доставка sekin holatda yetkazamiz, akalar. Haqiqiy o'zi qo'y tanigan ishqibozlar, akalar, aloqaga chiqishadi bu qo'yni ko'rib inshaalloh. Mana ekan, akalar, 3000 dollardan 6000 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка tekin holatda yetkazamiz, akalar. Videodan uzoqlashmay turing, akalar, bundan keyingi bundan ham boshqachalari bor, akalar. Akalar, ikkinchi partiyamizga birinchi partiyadagidan ham noyobini olib kelib qo'ydim, ko'ring, akalar. Haqiqiy bunga mashalloh deb qo'yasizlar. Yungi ko'ring, akalar. Mana kallaga e'tibor bering. Suyani qalinligiga e'tibor bering, akalar. Разрез i ham пол разрез, chiroyli, akalar. Chot kengligi mana. Mana. Oldi nima deyapti, akalar, buni oldi. Kallani qarani, mashalloh. Yungi qarani, yungi. Haqiqiy qirroni ham qirrosi ekan, o'ta tozani ham tozasi ekan, ko'z tegmasin, akalar. Mana. Dumba choklarni ayrilishlari, kassali. Hamma joy qo'zi haqiqiy zo'ridan ekan. Ana shuni tomog'ini tagidan olgin, qo'ling. Mana endi baq-baqalansa boradi bu jonivor mana. Запаска si turibdi-da. Tishini chingi tishini. Tishi qo'zi ekan hali mana. Keling. Yaxshilab e'tibor berib qo'ying. Buyiga ham metr qo'yaylik. Ot ko'shqab ketgan ekan semirib, ot ko'shqab. Bu 85 plyus ekan, akalar, o'zim yakkalik qilyaptim. Xo'p, uzunasi 90. Mana. Akalar, bu uchinchi qo'yimiz. Uchinchidagi qo'yimiz qo'zi bu ham. Haqiqiy zo'rini olaman deganlarga tashlab qo'yasizlar buni ham, akalar. Xo'p, mana bu to'rtinchidagi qo'yimiz. Bular liniyasini bilmaymiz, akalar, gap ochig'i. Bu to'rtinchidagi tanish akamizdan olganmiz. Haqiqiy ishlatib yurgan qo'ylari. Mana bu afg'on bilan gibrid bo'lib chiqqan. Mana, akalar, bunga ham yaxshilab e'tibor beringlar. Bu 4 tishga chiqqan. Buni, akalar, suyalar qalinlariga ishqiboz bo'lib olganman. Suyalar juda qalin. O buni bo'yi почти metr bo'lsa kerak, akalar. Bo'yiga e'tibor beringlar, qo'y o'ziga ham ideal holatda kassalarga Tayyor bir metr. Metr, akalar, metr. Tishini ham aytib bo'lgan, uzunasiga ham tashlab qo'yamiz ana. Tishi yangi to'rt tishga yarayotgan mana. Hali chiqazib ham bo'lmagan. Uzunasiga ham bitta tashlang, unaqa yung pung holatda qo'ymas, akalar. Uzunasi ham почти metr plyus ekan, akalar, mana. Akalar, buni ham vaqtini ko'p cho'zmaymiz, akalar, narxini tez-tez aytamiz. 1600 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz, akalar. 1600 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin yetkazamiz. Kelishadigan yeri bor. Aloqa chiqaring, akalar, ish bitadi inshaalloh. Bu qo'yimiz to'rtinchidagi qo'yimiz, akalar, 2000 dollarga. Buni ham kelishadigan joyi bor, akalar. Mana. Oldilarini ham shuni qaratib qo'ygin. Mana. 2000 dollarga, akalar, kelishadigan joyi bor. Shashlik aloqaga chiqaringizlar. Bundan keyin ham, akalar, bundan ham chiroyli qo'ylarim bor, akalar. Videodan uzoqlashmay turinglar. Puli ozroqlarga ham chiqazib beramiz inshaalloh. Kallaga e'tibor beringlar. Kallasiga e'tibor beringlar qo'y. Haqiqiy qo'y qilib olaman. 5-10 ta qo'yim bor, maza qilib, tomosha qilib ichida yuradi deganlarga tashlab qo'yasizlar, akalar. Aloqaga chiqishsin, inshaalloh yengillatib beramiz. Hammamiz qo'ramizda mana shunaqalardan 100 ta 200 tadan bo'lishni xohlaman, aka, men o'zim ham mana aka. E'tibor beringlar. Maza qilib aytdim videoni ham, akalar, mana tabiat qo'ynida. Inshaalloh, akalar, videodan uzoqlashmay turinglar. Yana bundan keyin ajoyiblarni olib chiqib ko'rsatamiz, akalar. Akalar, yana keyingi partiyamizga yana shunaqa zo'ridan, akalar. Bular ham qo'zi. Borganlar pulini arzonlatib boraveraman, akalar, videodan uzoqlashmay tursan, yana ham puli yengilroq chiqaveradi mana. Разрез larga e'tibor beringlar, mashalloh, mana разрез, akalar. Уровень da до конца разрез. Polvon degan qo'chqorimiz mana. Yaxshilab e'tibor bering, akalar. Mana bu jonivorga ham e'tibor beringlar mana. Zo'rini olaman deganligi mana. Nima разрез. Hamma joq zo'r. Metr shuni xuppali uchulagan. Metr shuni qo'yinchi. 85. 85 plyus ekan. Narigini ham shuni qo'yaylik. Akalar, 90 plyus ekan. Inshaalloh olaylik. 91 92 ekan. Akalar, bular narxini o'ta bomba qilib beraman, akalar. Haqiqiy ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar, buni narxini o'ta daram qilib beraman. Akalar, buni 800 dollarga, buni 5-chidagi qo'yimiz bo'lib qoladi bu. 800 dollarga tish qo'zi. Tishini ochib qo'ygin. Mana 800 dollarga buni qilib beraman. Hali oralari ham ochilmagan. 850 dollarga mana 90 plyus qo'y qilib beraman. Mana orqa tomon разрез larga ham e'tibor beringlar. Oyoqlarni baquvvatliligiga 850 dollarga hech qayerdan topa olmaysizlar mana. Qo'y zo'rini olaman deganlar ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. 850 dollarga. Akalar, O'zbekiston bo'ylab, Navoiy, Xorazm, Buxoro, qayerdan bo'lsa ham aloqaga chiqaringni yetkazamiz. Bitta aylantirib bering qo'y. Polvon, haqiqiy polvon qo'y, akalar, mana. Zo'rini olaman deganlar shashil aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bundan keyingi bundan ham pulini yengil qilib beraman, akalar. Shashil aloqaga chiqaverasizlar. Videodan uzoqlashmay turinglar. Akalar, oxirgi partiyamizga yana noyoblardan. Akalar, asli qo'ylarimiz ko'p. 7-8 millionlik qo'zi qo'chqorlarimiz ham bor, akalar. Undan ham puli yengil qo'zi qo'chqor soliqlarimiz ham bor. U vaqtimiz ziq, akalar. Video ko'p uzayib ketyapti, akalar. Vaqti bolalar bor, buni ko'rgani yo'qlar bor. Akalar, mana shu 6-chidagi 7-chidagi qo'chqorimiz bo'lib qolar ekan. 7-chidagi qo'chqorimiz tishini ichib qo'ygan. Tishi yangi shakl chiqayotgan, bu uyga metr qo'yiniga juda polvon narsa, akalar, juda polvon, besonaqa katta narsa. Mana. Bu noto'g'ri qo'lingiz. Aylantiraylik. Bu 90 plus. Uzunasi ham 90 plus. Mayli, turmay olavering, 90 plusga olaverasizlar mana. Kela yoshi 2 tish. Mana metr, dumba разрез lari ham zo'r. Haqiqiy qo'lga ishlaydigan qo'chqorimiz, akalar. Puli 900 dollar, O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin, akalar. Mana bu 7-dagi qo'yimiz, akalar. Endi mana noyobiga kelamiz, akalar, mana. Haqiqiy noyobini ishqibozlarga mana. Haqiqiy elita rangdagi sog'lig'imiz mana, akalar. Mashalloh, mana sog'liq. Mana, zo'rini olaman deganlarga, akalar, mana. Afg'onni haqiqiy eng tozasidan ham tozasi, akalar, mana. Yaxshilab e'tibor beringlar. Mana yung qirrolilarga, mana quloq bering, e'tibor beringlar. Ulug'achi bola, akalar. Shu oxirgi qo'yimiz, akalar, bundan keyin ham bor, ulay vaqtimiz yo'q. 2000 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin holatda yetkazib beramiz. Mana bolasini ham yunglari yotgan. 2000 dollarga shashil aloqaga chiqaverasizlar mana. Qo'y turishini qarang, mashalloh. Emas, qo'y. 2000 dollarga shashil aloqaga chiqaverasizlar. Tishini ichib qo'ying. Mana. 4 tishga yangi chiqayotgan, akalar. 4 tishlik qo'zimiz mana. Qanaqa qo'chqorina bo'lsa, zo'rga qo'shib olaverasizlar, akalar. Mana. Akalar, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, tap beramiz, akalar. Puli arzon 6 million, 7 million, 5,5 million, 5 million holatdagi qo'ylarimiz ham bor. Ma'qul kelsa, shashilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr.